Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugungi mavzumiz mikroorganizmlarning tashqi muhit omillariga ta'siri va o'zaro munosabati. Bizga ma'lumki, mikroorganizmlar hayot faoliyati tashqi omillar bilan chambarchas bog'liqdir. Tashqi muhit o'zgarsa, mikroorganizmlar hayot faoliyati va rivojlanishi ham o'zgaradi. Mikroorganizmlarning o'sishi, rivojlanishi va tabiatda tarqalishi albatta haroratga, namlikka, kislorodning bo'lishiga, yorug'likka hamda boshqa omillarga ta'sir qiladi. Mikroorganizmlarning hayot faoliyatiga ta'sir etadigan tashqi muhit omillarini biz asosan ikkita omillarga bo'lib o'rganamiz. Ya'ni abiotik omillar va biotik omillar. Abiotik omillar bular jonsiz omillar. Ya'ni bu yerda anorganik muhit omillar, yorug'lik, harorat, tuproq va bosim kabilardir. Tirik organizmlarning faoliyatiga ta'sir etib, ularning hayotiga moslashuvida muhim ahamiyatga ega. Biotik omillar esa bu tirik omillar, tirik organizmlarning o'z hayot faoliyati bilan o'zaro bir-biriga ta'siri. Misol uchun, insonning faoliyati tabiatga ta'sir yoki mikroorganizmlarning o'simliklarga ta'siri nazarda tutiladi. Fizikaviy omillar bu namlik, harorat, yorug'lik va boshqalardir. Namlik mikroorganizmlarning yashashi, ko'payishi uchun, ularning rivojlanishi va tarqalishi uchun eng muhim omillardan biri hisoblanadi. Namlik tufayli suvda erigan moddalar mikroorganizmlarning hujayrasiga kiradi. Mikroorganizmlar rivojlanishida suvda erigan moddalarning konsentratsiyasi bevosita ta'sir qiladi. Astmatik bosim yuqori bo'lgan eritmalarda mikroorganizmlar ko'pchiligi yashay olmaydi. Chunki mikroorganizm hujayrasidagi suv eritmaga o'tadi, bu esa hujayrani suvsizlanishiga olib keladi. Bu holat fanda plazmoliz deyiladi. Haroratning mikroorganizmlarga ta'siri mikroorganizmlarning rivojlanishida juda katta ahamiyatga ega. Boshqa tirik organizmlar kabi ularning rivojlanishiga ta'sir qiluvchi haroratning ham chegarasi bor. Mikroorganizmlarga haroratga bo'lgan munosabatiga qarab bir nechta guruhlarga bo'lamiz. Birinchisi psixrofillar. Bular mikroorganizmlar 5-15 gradus haroratda yaxshi rivojlanuvchi mikroorganizmlar bo'lib, ular 0 gradusda ham sekin bo'lsa ham faoliyatini nima olib boradi. 25 gradus haroratga yetganda faoliyat to'xtaydi va undan yuqorida nobud bo'ladi. Psixrofillarga misol qilib ayrim bakteriyalar va zamburug'larni nima qilishimiz mumkin, kiritishimiz mumkin. Mezofillar guruhiga kiruvchi mikroorganizmlar bu qulay bo'lgan harorat 25-35 gradus temperatura bo'lib, 10-15 gradus haroratda o'sishdan to'xtaydi. Termofillarga kiruvchi mikroorganizmlar rivojlanish uchun eng qulay harorat bu 55-75 gradus bo'lib, 35-40 gradus haroratda o'sishdan to'xtaydi. Harorat 93 gradus bo'lgan issiq buloqlardan ham bakteriyalar ajratib olingan. pHning mikroorganizmlar yashaydigan muhitning rivoji uchun ahamiyati kattadir. Vodorod ionlarining konsentratsiyasi pH deb belgilangan. Ko'pchilik mikroorganizmlar muhitining konsentratsiyasi biroz kuchsiz, ishqoriy yoki neytral bo'lsa, yaxshi rivojlanadi. Zamburug'lar biroz nordon muhitda yaxshi rivojlanadi. Kislorodning ta'siri ko'pchilik tirik organizmlarning yashashlari uchun muhim ahamiyatga ega bo'lgan omillardan biri bu kislorod hisoblanadi. Kislorod mikroorganizmlarning kislorodga nisbatan munosabatini 3 guruhga bo'linadi. Birinchisi aeroblar, kislorodli muhitda yashovchi mikroorganizmlar. Ikkinchisi anaeroblar, bu kislorodsiz muhitda yashovchi mikroorganizmlar bo'lib, bularga azot bog'lovchi bakteriyalar kiradi. Fakultativ anaeroblar kislorodsiz muhitda yashaydi, lekin kislorod bo'lish ham ularning yashashi uchun xalaqit bermaydi. Bularga ichakda yashovchi salmonella turkumiga kiruvchi bakteriyalarni misol qilib olishimiz mumkin. Kimyoviy faktorlar turli xil zaharli moddalarni olishi mumkin. Efir, spirt va ishqorlarning kuchsiz eritmalari mikroorganizmlarning hujayrasi tarkibidagi lipid, yog'simon moddalarni parchalaydi. Og'ir metal tuzlari, sulema, smog, mis, kislotalar va formalin mikroorganizm hujayrasidagi oqsil moddalarining evishiga sababchi bo'lib, ularni halokatga olib keladi. Azot kislotasi, xlor, xlorloxak va kaliy permanganat mikroorganizm hujayrasini yemiradi. Gliserin, shakar va osh tuzining yuqori konsentratsiyali eritmalari astmatik bosim yordamida mikroorganizmlarni nobud qiladi. Hujayralarga zaharli ta'sir qiluvchi kimyoviy preparatlarni meditsinada va qishloq xo'jaligida dezinfeksiya qiluvchi vosita sifatida ishlatadi. Urug' va tuproqni zaharli mikroorganizmlardan xoli qilishda foydalaniladi. Biologik omillar.
mikroorganizmlarni boshqa organizmlar bilan o'zaro munosabatlariga qarab 4 ta guruhga bo'lamiz. Birinchisi simbioz, ikkinchisi metabioz, sinergizm va antagonistik munosabatlar. Bir guruhdagi 2 xil mikroorganizm yoki 2 xil organizm bir-biriga qarshilik ko'rsatmasdan o'zaro manfaatli yashash bu simbioz munosabat hisoblanadi. Bu munosabatga misol qilib tuganak bakteriyalar bilan o'simliklar o'rtasidagi munosabatni aytib o'tishimiz mumkin. Mikroblar o'zlarining yashash davrlarida boshqa bir mikroorganizmlar uchun qulay sharoit yaratishlari metabioz hodisasi deyiladi. İki yoki bir nechta mikroorganizmlarning bir-biriga ko'maklashishi bu sinergizm hodisasi deyiladi. Misol uchun azotobakteriya sog' holatda o'sganda 175 gram gitroksin hosil qilsa, bas mikondis bakteriyasi bilan o'sganda 220 gram gitroksin hosil qiladi. Bir turdagi mikroorganizm rivojlangan muhitda ikkinchi bir turdagi mikroorganizm rivojlana olmaslik hodisasi antagonizm hodisasi deyiladi. Bu hodisaning birinchi bo'lib 1877 yılda Louis Pasteur aniqlagan antagonizm hodisasi antibiotiklarning paydo bo'lishiga olib keladi. Antibiotik yunoncha so'z bo'lib anti qarshi, bios hayot ma'nosini bildiradi. Antibiotiklar mikroorganizmlar, o'simliklar va hayvonot dunyosidan olingan mahsulotlar bo'lib, mikroorganizmlar hayotiga qarshi ishlatiladi. Bugungi qisqacha mavzuimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.